assalomu alaykum aziz o'quvchilar 7 sinfda geometriya darsini boshlaymiz bugungi mavzu berilgan burchakka teng burchakni yasash takrorlab olamiz yasashga doir masalalarni yechishda qanday geometrik asboblardan foydalanamiz yasashga doir masalalarni yechishda faqat oddiy chizg'ich va sirkuldan foydalanamiz ulardan qanday shakllar chizishimiz mumkin ulardan masalan chizg'ichdan ixtiyoriy to'g'ri chiziq chizishimiz mumkin tayin nuqtadan o'tuvchi to'g'ri chiziq chizishimiz mumkin yoki ikki nuqtadan o'tuvchi to'g'ri chiziq chizishimiz mumkin uni shkalalardan foydalanib o'lchamlar olib bormaymiz faqat to'g'ri chiziqlar chizishda foydalanamiz sirkuldanchi sirkul yordamida ixtiyoriy aylanani chizishimiz mumkin markazi berilgan nuqtadan o'tuvchi o'sha ixtiyoriy radiusli aylana chizishimiz mumkin yoki tayin radiusli markazi ixtiyoriy bo'lgan aylana ham chizishimiz mumkin yoki yana markazi berilgan radiusi ham berilgan aylanani ham chizishimiz mumkin bo'ladi yana berilgan kesmaga teng kesmani yasashimiz ham mumkin bo'ladi ho'p masala a burchak berilgan mana o nurga a burchakka teng burchak qo'ying o nur ham berilgan va demak teng burchak yasashimiz ki kerak bo'ladi birinchi qadam markazi a nuqtada bo'lgan ixtiyoriy aylana chizamiz ya'ni mana berilgan burchakda ixtiyoriy aylana chizib olamiz bu aylana berilgan a burchak tomonlarini b va C nuqtalarida kesib o'tyapti belgilash kiritib olamiz b va C nuqtalarini ham belgilab olamiz ikkinchi qadam radiusi chizilgan aylana radiusiga teng bo'lgan va markazi o nuqtada bo'lgan aylana chizamiz ya'ni sirkulni qimirlatmasdan turib nurga qo'yib o'sha aylanani yana chizib olamiz bu aylanani demak o nurda s bir nuqtada kesib o'tyopti s bir deb belgilab qo'yamiz uchinchi qadam markazi s bir e, nuqtada radiusi esa b s ga teng bo'lgan aylana chizamiz demak belgilab olamiz o'sha uh, burchagimizdagi qiymatni belgilab olib, a, b b b b olib Onun bilen e, ab nuktanı, yeterli, b bilan s orasidagi radiusni o'lchab olib bu yerda yana bitta aylana chizishimiz kerak bo'ladi uning avvalgi aylana bilan kesishgan nuqtalaridan mana mana bu nuqtani bittasini belgilasak yetarli b bir deb belgilaymiz buyerda de, ikkita joyda kesishishi mumkin demak biza hozircha bittasi orqali amalga oshiramiz va shunda o bilan b bir orqali nur o'tkazib olamiz Bizda mana b 1 o s bir burchak hosil bo'ldi bu burchak esa berilgan a burchakka teng bo'ladi endi buni amaliy tarzda namoyish etamiz berilgan burchakka teng burchak yasash mana a burchak berildi a nur belgilab olamiz chizib olamiz nurni endi qarang mana a burchakda yoy chizib oldik xuddi shu radiusli o nurda ham yoy chizib oldik b s ni belgilab xuddi shu radiusdagi yoy bilan birinchi yoyni kesish nuqtasini belgiladik va shu nuqta orqali nur o'tkazdik demak bizada de, s a b burchakka teng bo'lgan ye o d burchak hosil bo'ldi endi buni biza isbotlashimiz kerak haqiqatdan bu burchaklarimiz tengmi yo'qmi demak a burchak berilgan yasaldi o burchak isbot qilish kerak burchak a burchak o ga teng ekanligini isboti a b s a b s va o d y uchburchaklarni ko'rib chiqamiz demak qarang bu bir xil radiusli aylanalar chizganimiz uchun a s o y ga a b o d ga bular hammasi radius aylana radiusi bo'lganligi uchun teng bo'ladi demak yasashga ko'ra radiuslar teng ikkinchidan b s ni biza mana b s ni sirkul yordamida o'lchab hosil qildik bu yoqda ham d nuqtani demak kesmani hosil qildik demak 3-dan, demak, bu tomonlari ham teng bo'lyapti biza ko'rgan ikkita uchburchagimizni demak mos ravishda tomonlari teng ekan bu esa uchburchaklar tengligining t t t alomati ya'ni tomon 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 alomatiga ko'ra bu uchburchaklar teng bo'ladi uchburchaklar teng bo'lgandan, demak mos burchaklari a burchakka o burchak teng ekanligi kelib chiqadi mana biza demak teng burchaklar yasabmiz endi mustahkamlash uchun savol masala va topshiriqlarni ko'rib chiqamiz bu topshiriqlar sizni darsligingizda berilgan men harakat qilaman har bitta masaladan bittadan ko'rsatishga shunda siz qolganlarini o'zingiz mustaqil bajara olasiz xo'sh demak birinchi masalada e'tibor bering sirkul transportir lekin man transportirdan foydalanmayman uni faqat chizg'ichidan foydalanib yasashlarni amalga oshiraman hop o'ttiz gradusli asni bajaramiz burchak berilgan unga teng bo'lgan burchakni yasash talab etilyapti mana doskada o'ttiz gradusli burchak berilgan ekan demak unga teng bo'lgan burchakni yasash uchun birinchi qadam nur chizib olamiz keling bu burchakni a deb belgilaylik bu nurimizni a bir deb belgilab olamiz endi sirkul yordamida a burchakda ixtiyoriy aylana chizamiz bizaga asosan asosan yoy chizilsa yetarli bo'ladi chunki burchak tomonlarini kesib o'tsa yetarli mana shu kesib o'tuvchi nuqtalarini belgilab olamiz masalan b s deb ho'p aylanani demak radiusini o'zgartirmadim sirkulni qimirlatmasdan turib a bir nuqtaga qo'yib yana yoy chizib olaman endi sirkul yordamida b s masofani o'lchayman o'lchadim buni endi mana bu kesish nuqtasiga qo'yib masalan bu kesish nuqtasini keling s 1 deymiz shu s 1 nuqtaga qo'yib birinchi aylanani kesib o'tuvchi yoy chizib olamiz mana bu yoy kesishgan nuqta b 1 nuqta bo'ldi ana endi sirkul qo'yib chizg'ich yordamida faqat a 1 va b 1 nuqtalarini tutashtirishimiz qoldi demak 30 gradusli burchakka teng bo'lgan burchak yasadik keyingi topshiriqqa o'tamiz a burchak a burchak va b burchaklar berilgan keling biz shu chizmalardan foydalanamiz a burchak va b burchak berilgan demak ularni alfa va beta deb belgilab olishimiz kerak keyingi masalaga o'tamiz burchak a alfaga teng burchak b betaga teng mana shu burchaklar berilgan ekan demak keling bu masaladagi uh, alfa minus beta bsini bajaramiz alfa minus beta burchakni hosil qilishimiz kerak alfa minus beta burchakni buning uchun biz a burchakka teng bo'lgan burchak yasab olamiz va b burchakni uni ichki sohasida belgilaymiz hozirgina yasashlarga ko'ra qanday bajarganimizni mana shu a nurni demak a anaqa burchakni b va s deb belgilab olsak keling b bir s bir deylik chunki bu yerda b ni ishlatdik mana mana shu a s bir tomoniga burchak b ni yasaymiz va shunaqangi yasab bugungi o'rganganimizga o'xshab yasab ichki ich sohasida ya'ni b burchakka teng bo'lgan burchak hosil qilamiz mana mana bu burchagimiz shunda betta burchak bo'ladi demak alfa burchakning ichki sohasida beta burchakni yasaymiz va hosil bo'lgan mana mani bu burchagimiz alfa minus beta burchak bo'ladi keyingi masalada ham xuddi ikkinchi masalaga o'xshab uchinchi masalada faqat qiymatli berilgan <laughs> xuddi shu tartibda uni amalga oshirishimiz mumkin bo'ladi keyingisi demak geometrik bosh qotirmalar <laughs> sizga uyga vazifa qilib topshiriqlardan tashqari yana geometrik <laughs> bosh <laughs> qotirmani ham bermoqchiman qarang demak yettinchi sakkizinchi to'qqizinchi topshiriqlarni man bajardim lekin o'ninchi topshiriq menda chiqmadi negadir qani siz ko'ringchi siz o'sha chiziq siniq chiziqni chiza olarmikansiz? javoblaringizni kutib qolaman shunday qilib bugungi mavzuyimizni nihoyasiga yetkazamiz siz bilan xayrlashaman sizga sog'lik omonlik tilab keyingi darslarda ko'rishguncha deb qolaman